ota makonim, onajon o'lkam, O'zbekiston jonim to'shay soyangga. Sendek mehribon yo'q, seningdek ko'rkam, Rimni alishmasman beda poyangga. Bobirjonni olib kelgan qo'ylarimiz mana boqyapmiz. Qo'ylar zo'r o'zgarlayapti, Xudoga shukr. Mana 1 oy bo'ldi, xudo xolasa olib kelganimizga. Qo'ylar mana zo'r o'zgarladi. Har kuni ertalab sahar 2 soat, obeddan keyin kechga 2 soat yaylovda boqiladi qo'ylarimiz. Keyin bug'doyni qaynatib pishirib beryapmiz. Shuni yeyishyapti.